assalomu alaykum qadrli yurtdoshlarimiz hamda aziz obunachilarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham kunning eng so'nggi xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman siz tayyor bo'lsangiz biz ham tayyormiz unda bugungi xabarimizni boshlab olamiz demak bugungi xabarimiz xonanda kaniza va u to'yda bo'lgan holatida mana shunday kutilmagan voqea sodir bo'ldi ya'ni kutilmagan insondan kutilmagan natijalar degandek mana shunday kaniza qo'shiq aytayotgan paytida unga bo'lgan qo'pol muomaladan keyin u janjal qildi ya'ni o'sha mast fuqaro bilan spirtli ichimliklarni iste'mol qilish aslida bilamizki barchamiz sog'liq uchun zararli hamda inson o'zini yo'qotib qo'yishi ham mumkin xonanda kanizaga bo'lgan qo'pol muomaladan keyin xonanda Javob, uh, bu narsani ko'tara olmadi va u ham unga qaytarib javob qaytarib mana shunday holatga olib keldi to'ydagi kuzatuvchilar bu holni kuzatib ba'zilar kulishdi işte, ba'zilar videoga olishdi işte. albatta bu xonanda san'atkorimizni manfaatiga aytilgan qo'pol gap uni uh, ko'tara olmadi va unga bo'lgan munosabatini bildirib o'tdi agargina spirtli ichimliklarni ko'tarsanggina ich bo'lmasa nima qilasan ichib qadringni yo'qotib degan ba'zi bir so'z hamda qo'pol so'zlarni aytib xonanda to'ydan chiqib ketdi va buni barcha kuzatuvchi sifatida ijtimoiy tarmoqlarga yukladi va bu ijtimoiy tarmoqlarda ko'plab shov shuvlarga sabab bo'ldi albatta azizlar bu fikrda men ham o'z fikrimni bildirib o'taman aynan mana shunday spirtli ichimliklarni iste'mol qilish bilamizki sog'liq uchun zararli hamda buni bila turib bilib turib iste'mol qilishadi u ham yetmagandek yana mana shunday san'at vakillarini deylik mana shu artistlarimizni ko'p masxara qilishadi va ularni manfaatiga shaxsiyatiga tegadigan gaplar bilan qo'pol muomala qilishadi albatta kanizani o'rnida bo'lganda balkim barcha san'atkorlarimiz ham shunday qilgan bo'lishardi san'at vakillarini qalbi nozik bo'ladi va bunday so'zlarni ko'tara olmaydi ayniqsa bu qo'pol muomaladan keyin ha azizlar sizlar bilan men muxbir qiz bo'ldim albatta o'zingizga va qalbingizga yaqin insonlarni ehtiyot qilishni unutmang mana shunday mojarolar bo'lmasligi uchun barchamiz mas'ulmiz va bunday holatda o'zimizni deylik mas'uliyatimizni sezgan holda o'z vazifamizni bajarsak va hammamiz o'z haddimizni bilganimizda mana shunday mojarolar kelib chiqmagan bo'lar edi agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda layk like, bosishni unutmaysizlar degan um, fikrda xayrlashib qolamiz xayr salomat bo'ling azizlar